Ma'lum ki, joriy yil 1-iyundan boshlab davlatimiz rahbarining tegishli farmoniga muvofiq yurtimizda 20 ming tadbirkor 500 ming malakali mutaxassis dasturi amalga oshirildi. Tadbirkorlik subyektlari ushbu dasturda ishtirok etish uchun onlayn mahalla elektron platformasi, hamkor tadbirkor axborot tizimi yoki soliq to'lovchilarning shaxsiy kabineti orqali murojaat qilishi mumkinligi belgilangan. Xo'sh, yangi ish o'rinlarini yaratish ko'zda tutilgan ushbu dastur bo'yicha o'tgan 6 oy mobaynida qanday ishlar qilindi? Navbatdagi lavhada ayni yo'nalishda bajarilgan ishlar haqida so'z boradi. Joriy yilning 15-may kuni davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev raisligida kambag'allikni qisqartirish va bandlikni ta'minlash chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan videoselektor yig'ilishi o'tkazilgandi va unda 20 ming tadbirkor 500 ming malakali mutaxassis dasturi bo'yicha topshiriqlar berilgandi. Dasturga 23-24 yilda jami 1 milliard dollar ajratamiz. Kambag'al oilalar a'zolarini kasbga o'qitish, ishli qilish bo'yicha loyiha ahamiyatiga qarab amaldagi past foizlarda va uzoqroq muddatga kredit beriladi. Tadbirkorlarning amaliy monomarkaz tashkil qilish va jihozlash hamda kasbga o'qitish xarajatlarini to'liq qoplab beramiz. Shundan so'ng Savdo-sanoat palatasi tomonidan hududlarda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlarga qulayliklar yaratish va imtiyozlar taqdim etish uchun vazirlik va idoralar bilan hamkor tadbirkor axborot tizimlari integratsiya qilingan yangi elektron platforma yaratildi. To'g'ridan-to'g'ri hech qanday idoralarga bormasdan mustaqil ravishda ariza qoldirish imkoniyatlari yaratildi. Hokim yordamchilari tomonidan xulosa beriladi, adliya bo'limlari tomonidan huquqiy ekspertizadan o'tkaziladi va tuman hokimlari va ularning birinchi o'rinbosarlari tomonidan imzolanadi. Shundan so'ng Savdo-sanoat palatasi tomonidan ularga sertifikat taqdim etiladi. Sertifikat olgan tadbirkorlik subyektlari dasturda belgilangan imtiyozlardan foydalanish huquqiga ega bo'ladi. Jumladan imtiyozli kreditlar ularga 7 yil muddatga 14% miqdorda mol-mulk va yer solig'i, shuningdek hisoblangan soliqlarni bo'lib to'lash imtiyozlari taqdim etiladi. Xo'sh, shu paytga qadar ushbu imtiyozlardan qancha tadbirkor foydalandi? Mutaxassis mazkur savolga ham oydinlik kiritdi. Demak, Toshkent viloyati 950 ga yaqin tadbirkorlarimiz onlayn platformadan ro'yxatdan o'tib sertifikat olib faoliyatlarini davom ettirishmoqda. Farg'onada ham 810 ta tadbirkorimiz uje ro'yxatdan o'tgan, Namangan viloyatida 700 dan ortiq tadbirkorlarimiz ro'yxatdan o'tib imtiyozlardan to'liq foydalanib faoliyatini amalga oshirishmoqda. Bundan tashqari ishsiz fuqarolarni kasbga o'rgatish va tadbirkorlar ishchilarining malakasini oshirish maqsadida amaliy monomarkazlarning tashkil etilayotganligi tadbirkorlik subyektlariga ishchi kuchini qiynalmasdan topishda katta ko'makchi bo'lmoqda.